Ikkala qo'lda ham emas, bitta qo'lda kesib beraman. Yangi Fanta. Bismillah. Hamma yo'g'i butun. Ko'pchilik rosa negativ bildiryapti. Sko'chlab olgansan baklashgani, unaqa kesmaydi deyapti. O'zbek bo'lib turib, поддержка ni o'rniga negativ bildirmasdan, akalar, qo'llab-quvvatlanglar. O'zbegimni qo'lidan chiqyapti mana shu pichoqlar, mana. Ustaxonamizda o'zimiz yasaymiz. Mana shu baklashgani endi kesib beraman sizlarga. Qani, bismillahir rohmanir rohim. Ikkala qo'lda ham emas, bitta qo'lda kesib beraman. Nima deyapti bu? Qo'ldan kelgancha поддержка ni bosinglar ayamasdan, mana qaranglar, mana shu ustaxonada mana pichoqlar. O'zimiz mana shularni qo'lda yasayapmiz. Qo'ldan kelgancha obuna bo'linglar. Ручной работа deydi-yu, qo'l mehnati hammasi. Bosinglar.